Bizni yaxshi eshityapsizmi? Ozgina kechikdik. Men bor uzr so'raymiz, chunki aloqaga kirish uchun hamma butun jamoamdagilar harakat qilishdi. Xursandmiz, rahmat etmoqchiman. Mening onlayn kurslarimga katta ishonch bilan, katta mehr bilan, hurmat bilan yondashib kuzatayotgan barcha opa-singillarimizga o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Hammalarga rahmat kattakon. Juda ham xursandman. Demak, biz aytib o'tganimizdek, birinchi bo'lib eng birinchi darsimizni bepul ko'rinishda sizlarga taqdim etmoqchimiz. Aynan bugungi mening onlayn kurslarimni birinchi darsini ko'rayotgan insonlar hammasi eng omadli insonlar hisoblanishadi, chunki bunaqa holat yana kelajakda bo'ladimi, bo'lmaydimi, bu qorong'u. Bilaman, hozir dunyoning turli nuqtalaridan meni kuzatayapsiz. Kimdir Amerikadan, kimdir Dubaydan bo'lishi mumkin, kimdir Koreya, Xitoy, yana kimdir O'zbekistonning 12 ta viloyatlaridan uyda, ko'chada har xil holatda kuzatayotgan bo'lishi aniq. Iltimos qilib so'rar edim. Darsimizni tinchroq xonada alohida mehr bergan holda tomosha qilishingizni. Demak, darsni yaxshi o'zlashtirishingiz uchun ushbu qoidalarga amal qilishingiz kerak. Muhim ma'lumotlarni yozib olishingiz uchun daftar va ruchka tayyorlab oling. Hech kim xalaqit qilmaydigan joyga kirib olasiz, boshqa narsaga chalg'imaysiz va yangi axborotlarni yozib olib, amalda qo'llaysiz. Va chatda aktiv bo'ling va qiziqarli, ma'noli savollar bering. Davom etamiz. Webinarimizning rejasi: birinchi bo'lib o'zim haqimda sizlarga ma'lumot beraman. Garchi meni yaxshi tanisangiz ham, kimlardir taniydi, kimlardir yaqindan bilmasligi mumkin. Ikkinchisi esa qomatga mos libos eskizi. Bu mavzuni Instagramda biz savol-javob ko'rinishida taqdim etganimizda o'zingiz tanladingiz. Mana shu mavzu bizga qiziq. Shu mavzuni bepul o'tib bering degan fikrlar bo'ldi. Aslida bizda boshqa ko'p mavzular bor edi, lekin mana shu savol, mana shu mavzu g'olib bo'ldi. Bugun shu mavzuga to'xtalamiz sizlar bilan. Super dizayn, super dizayner onlayn kursim taqdimoti bo'lib o'tadi. Taqdimot shunaqangi ko'rinishda bo'ladiki, kursimdan maqsad va nimalarni qamrab olgan bu kurs? Sizlar nima olasiz? Hamma ma'lumotlarni sizlarga taqdim etamiz. 4-tinchisi esa bonuslar bilan kursga ro'yxatdan o'tish imkoniyati. Bu darsimdan so'ng bo'ladi. Qanday qilib siz arzon va yaxshi imkoniyatlarda kursimni xarid qilishingiz mumkin? Mana shular haqida sizlar bilan gaplashamiz. Iltimos qilib so'radim, bolalardan qatib chiqib kirmanglar, chunki xayolim buzilib qoladi. O'zim haqimda sizlarga aytib o'taman. Ismim Shahzoda Muhammedova. Fashion dizaynerman. Yo'nalishim kutyur yo'nalishi bo'yicha. Kutyur yo'nalishi bu pret-a-porte yo'nalishidan farqli. Ko'pincha naryadniy ko'ylaklar, ya'ni vecherniy ko'ylaklar uslubi sanaladi va qo'l mehnati asosida eksklyuziv mijoz uchun yakka tartibda xizmat ko'rsatish xizmati hisoblanadi. Pret-a-porte esa o'zingiz yaxshi bilasiz, kundalik liboslar bo'yicha. Demak, 15 yillik tajribam bor. Buni ko'p marta aytganman. Ma'lumotim Binkov nomidagi Respublika rassomlik va dizayn bilim yurtini tugatganman. Badiiy tarixiy va zamonaviy liboslar bo'yicha modeler dizaynerlik fakultetini. Oliygohda esa, ya'ni universitetda Toshkent davlat iqtisodiyot universitetida ta'lim olganman. U yerda biz marketing va biznes bo'yicha, turizm bo'yicha ko'p bilimlarni olganmiz. 10 mingdan ortiq Shahzoda atelye mijozlari bor va mingdan ortiq dizayner shogirdlarimiz bor. Xudoga shukr, yildan yilga ortib borishyapti. Men nimaga xursand bo'laman? Shogirdlarim ko'p bo'lsa va O'zbekistonning turli viloyatlarida bo'lsa, qanaqadir faxrlanaman. Safarlarda bo'lganimda, viloyatlarga gastrolda bo'lganimda yugurib kelishadi. Shahzoda opa, eslaysizmi?
Men sizni 10 yil oldingi shogirdingizman yoki 15 yil oldingi shogirdingizman deb aytsa, qanaqadir faxrlanib xursand bo'lib ketaman. Garchi ular yuzlari o'zgarib ketgan, kimlardir turmushga chiqib ketgan, bola chaqali bo'lib ketgan bo'lsa ham xursand bo'laman, chunki baribir faxr bo'lar ekan insonda. Ayniqsa shogirdlarim, o'quvchilarim dunyo podiumlariga chiqsa, mayli dunyo podiumlariga chiqmasa ham ko'plab mijozlariga ega bo'lsa, o'zini shaxsiy brendiga ega bo'lgan bo'lsa, men albatta beixtiyor xursand bo'laman. Demak, o'zim haqimni tanishtirishda davom etaman. Bilmaganlar uchun 2017 yil Rossiya Federatsiyasining Moskva shahrida Moda Rossiya xalqaro moda festivali bo'lib o'tgan. O'shanda mashhur dizayner Vyacheslav Zaytsev tomonidan oltin statuetka va birinchi o'rin diplomiga sazovor bo'lganman. O'shanda xalqaro festival bo'lgan, O'zbekiston nomidan qatnashib, O'zbekiston g'olib bo'lgan. Va 2019 yil yana takroran Rossiyaning Moskva shahrida International Fashion Fest modalar namoyishi bo'lgan, xalqaro modalar festivali edi o'shanda ham. Birinchi o'rin g'olibasi bo'lganman, yana oltin statuetka va diplomlar bilan taqdirlanganman. Bularni nima uchun aytayapman sizlarga? Ba'zilar o'ylashi mumkin, nima uchun onlayn kurslar qilyapti? Nima uchun 15 yildan beri Shahzoda Fashion Akademiyasi nomli o'quv markazi bor? Biz bu insondan nima olamiz? Nima ishlarni eplab qo'yibdi o'zi? Ma'lumoti qanaqa degan savol tug'ilishi tabiiy. Shuning uchun o'zim haqimda qisqacha tushuntirib o'taman. Qarshi bo'lmasangiz. Demak, 2021 yilda Italiyaning Milan shahrida Fashion Week doirasida katta ko'rgazma bo'lgan, xalqaro ko'rgazmada ham nufuzli o'rinlarni olganmiz va omadli ishtirok etganmiz. Demak, qolgan modalar namoyishlari Shahzoda Atelier modalar uyi Istanbulda bo'lib o'tgan Fashion Weekda 2017 yil, Qozog'istonda bo'lib o'tgan Fashion Weekda 2018 yil, Rossiyani aytib o'tdim, O'zbekistonda bo'lib o'tgan turli xil viloyatlarda Buxoro, Xorazm, Samarqandda katta modalar namoyishlarida ishtirok etganmiz. International Fashion Festni aytdim, Italiyani aytdim va Grand Fashion Week. Bu Fashion Week Dubayda va yana Parijda bo'lib o'tadi. Ma'lumot o'rnida aytib o'taman. Demak, davom etamiz. Meni eshityapsizlarmi? Sizlarga qiziq bo'layaptimi? Kayfiyatlaringiz qanaqa? Reaksiyalaringizni kutib qolaman. Savollar bo'lsa ham, hamma savollaringizni berishingiz mumkin. Ovoz past kelyapti deyshatdi. Ovoz yaxshi. Demak, sizni internetingizdan bo'lishi mumkin. Davom etamiz. O'zbekiston Fashion Week, Grand Fashion Week, Shosh Fest Fashion Weeklar juda ham ko'p modalar namoyishida faxrli o'rinlarni olganmiz. Hayotdagi eng oliy maqsadim o'zbek matolarini, o'zbek brendini, o'zbek liboslarini butun dunyoga olib chiqish, chunki bizning o'zbek madaniyatimizni, o'zbek matolarimizni, atlas, adras matolarini butun dunyo ko'rishini istayman. Chunki O'zbekistonning shu qadar go'zal matolari, shu qadar shohona liboslari borki, buni yevropaliklar hammasi ham ko'rmagan va butun dunyo O'zbekiston haqida bilishini juda ham istayman. O'ylaymanki, mening dizayner shogirdlarim, o'quvchilarim hammasi mana shu an'anani davom ettirishadi. O'zini shaxsiy brendiga ega bo'ladi va butun dunyo miqyosida tikan liboslari bilan katta podiumlarda ishtirok etishadi. Tushunyaptim? Demak, oilam haqida qisqacha gapirib o'taman. Turmush o'rtog'im va birgina shiringina qizim bor hozircha. Va bu yerda mana Italiyada bo'lib o'tgan modalar namoyishida ishtirok etganimiz. Demak azizlar, eng hayajonli va kerakli daqiqalarga yetib keldik. Qisqacha men bilan tanishib olgan bo'lsangiz, demak, biz darsimizni boshlaymiz. Ha, albatta qiziq. Ovoz qani deyapti, zo'r. Ovozingiz past. Alloh nazari tushgan insonsiz. Hamisha omad, rahmat kattakon, rahmat hammaga. Ovozingiz yaxshi deyapti. Ha, albatta qiziq deyapti, zo'r. Menda ko'rinmayapti deyapti. Nima uchun?
Demak bu sizdagi muammo. Tavsiya etgan libos bo'ladimi? Xato tanlab bersangiz, uni qomatini aksincha xunukroq qilib ko'rsatib qo'yishiga sababchi bo'lib qoladi. Demak, davom etamiz. Mana marhamat qomat turlari. Birinchi qomatimizni ko'rishingiz mumkin, qum soat ko'rinishidagi qomat. Aslida eng ideal qomat bu qum soat qomat hisoblanadi, chunki proporsional holatda ko'krak, bel, bo'ksa. Hammasi bir-biriga proporsional. Ikkinchi qomat turimiz bu to'rt burchak. Ya'ni to'rt burchak simon qomat. Bunday qomatlar ko'krak, bel va bo'ksa bir-biriga ulanib ketgan, ya'ni bel sohasida ham qanaqadir bir yog' bo'ladimi yoki bo'lmasam qornilari chiqqan qomatlar bo'ladimi? Bu mana shunaqa qomat turi. Demak, 3-chi qomatimiz bu dumaloq qomat. Aksincha haddan ziyod to'lacharoq bo'lgan opa-singillarimiz uchun odatda 40 yoshdan keyingi ayollarda biz bunday qomatlarni kuzatishimiz mumkin va qudalarga tavsiya etadigan liboslarimiz egalari mana shunaqa qomatlar bo'ladi. Endi 100% demayman-u, 70% qomat shunaqa bo'ladi mujozlarimiz orasida. 4-chi qomat bu uchburchak qomat. Tepa yelka qismi keng, xuddi erkaklarning qomatidagi siluet. Yelka keng, bo'ksasi esa kichkina. 5-chi qomat turi aksincha A formada. Yelkasi kichkina, ko'krak sohasi kichkina, bo'ksa qismi esa keng bo'lgan ayollar. 6-chi qomat turimiz esa bu 8 ko'rinishida. Bu ham xuddi 1-chi qomatimizga o'xshagan proporsional, ya'ni teng tomonli qomat, ammo 1-chi qomatdan farqli o'laroq to'lacharoq nisbatan. Demak, davom etamiz. Ha, bu SMS-larimiz kelishni to'xtatib qoldi degidir. Ha, o'zingiz to'xtatib qo'yasiz, demak. Ketdik. Odatda mijozlarimga chizgan eskizlarimni tavsiya etaman. Agarda chizgan eskizlarim ularga ma'qul kelmasa yoki o'zlari olib kelgan mato bo'lsa yoki mendan bir boshqa yangilik kutayotgan bo'lsa, eskiz alohida yonida chizib ishlab beraman. Bitta emas, ikkita, uchta namuna chizib berishga harakat qilaman. 15 daqiqaning ichida uchta eskizni chizib taqdim etaman. Chunki mijoz undan ko'p vaqt kuta olmaydi. 1 soat, 1 yarim soat kuta olmaydi, chunki qachonki biz chizib, sekin, mehr berib, ideal ko'rinishga kelganimizcha ko'p vaqt yo'qotib qo'yamiz. Ozgina derazani ochib bersak yaxshi edi. Demak, birinchi bo'lib qomat turlaridan boshlagan bo'lsak, ozg'in ayollar uchun qanday liboslarni tavsiya etganimiz to'g'ri. Odatda ozg'in qomatdagi mijozlarimizga biz ko'proq abyomli kiyimlarni tavsiya qilamiz. Yenglari fonarik va yubka qismlari A formada. Pirpiraklar, balonlar juda ham yarashadi ozg'in qizlarimizga, chunki ularni ozgina jonli va to'lacha ko'rsatadi. Va mana bu 2-chi misolda ham ko'rishingiz mumkin. Ozg'in qizlarimizga yelkalariga aksent qaratsak, qanaqadir patlar, bezaklar bersak, yubka qismlarini A formada qilib, pressirovka matolardan pishni qilsak, yarashadi va ko'taradi bunday qomatlarga. Endi semiz qizlarimiz uchun, semiz mijozlarimiz uchun ularni ozg'in ko'rsatadigan liboslar bilan tanishamiz. Iltimos qilar edim, har bir eskizlarimni screenshot qilib olishingizni, chunki o'zingizga kelajakda kerak bo'lishi mumkin. Demak, semiz qizlarimizga to'q ranglarni, ya'ni to'q ranglar gammasidagi matolarni tavsiya etamiz va imkon qadar bezaklarini o'rta sohaga. Mana bu eskizda ko'rishingiz mumkin, tillarang bezak, tillarang vishka faqat o'rta qismda. Chetga bezak berib qo'ysangiz, uni aksincha to'lacha qilib ko'rsatib qo'yishi mumkin. Bu eskizlarni barchasi mening o'zimni chizgan eskizlarim, hammasi o'zimni ishlarim asosida ko'rsatilayotgan webinar. Demak, davom etamiz. Navbatdagi eskizimda endi ko'rishingiz mumkin, 40 dan balandroq bo'lgan yoshdagi mijozlarim uchun chizgan eskizim. Misol uchun ko'krak sohasida, bel sohasida semizlik yoki qanaqadir qorin sohasidan diskomfort bo'ladigan mijozlarimiz uchun mana shunaqa
tepa qismdan kloş ketgan, imkon qadar qomatni ko'rsatmaydigan yopiqroq qilib, tepasini kofta yoki baska ko'rinishidagi fasonlarni taklif qilaman. Chunki to'y qilayotgan inson baribir o'tiradi, turadi, raqsga tushadi, har xil holat bo'ladi. Shunaqa keng-keng liboslarni tavsiya etaman. Bezaklarini ham nuqson tarafiga emas, aksincha chiroyli taraflariga e'tibor bergan holda bezatishni to'g'ri deb bilaman. Va qomatni korreksiya qilish. Mana shu eskizimda ko'rishingiz mumkin. Qomatni korreksiya qilganman, ya'ni to'lacha ayollarni siz mijozingizni qomatidan kelib chiqib korreksiya qilishingiz kerak. Misol uchun tepadan boshlab mana vizual tarzda qomatini korreksiya qilganman, ya'ni bu ayolni, bu mijozimni mana shu geometrik chiziqlar, shakllar ozg'in ko'rsatayapti. Ba'zida mana shu tepadan boshlab, tepa vitichkadan boshlab, belga ingichka olib kelib, pastgacha tekis qilib olib ketaman va mana shu o'rta sohaga gipyur matolarini, toshli matolarni yoki atlas matolarini ishlatib, yon tarafiga adnatonli matolarni ishlataman. Chunki adnatonli matolar, bilasiz, e'tiborni jalb qilmaydi va gulli, chiziqli, naqshli, yaltiroq bo'lgan matolar diqqatni tortadi. Biz o'rta tarafga diqqatni tortadigan matoni qo'yamiz va yon tomonni qorong'ulashtiramiz. Shuni hisobiga mijozingiz ozg'in ko'rinadilar. Keyingi chizgan eskizim ko'pchilik juda ham yaxshi taniydi. O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Mavluda Safxo'jayeva xonanda uchun tikan libosim. Ularni qomatlari yoshlariga nisbatan juda ham yaxshi, lekin baribir yoshlari katta bo'lgani uchun qomatlarini shu endi bu eskizni 5 yil oldin chizganman. Hozir hijobdalar, to'g'ri. O'shanda qomatlarini korreksiya qilganmiz. Ichkariga qora matodan foydalangan holda vecherni ko'ylak va ustidagi setka, ya'ni shifonni xolasiyla patin qilsanglar bo'ladi, xolasiyla shifon qilsanglar bo'ladi. Didga qarab, chunki ishib turishini xohlasa, ko'pchilik patin xohlaydi. To'kirib turishini xohlasa, quda xolalarimiz, o'z yosh katta ayollarimiz shifon yaxshi degan fikrni bildirishadi. O'shanda ko'proq diqqatni tepa sohalariga qaratganman va bezaklarini tilla ranglardan, tilla toshlardan foydalangan holda ishlab berganman. Demak, navbatdagi chizgan eskizim ko'pchilikka mashhur, tanish bo'lgan kinoaktrisa Halima xonim Ibragimova. Ular uchun chizgan eskizim aynan adras matosi chiziqlari pastga-pastga qaragan va ingichka guldan iborat bo'lgani uchun ularni qomatlarini korreksiya qilmaganmiz, sababi vizual tarzda bo'ylarini uzun ko'rsatadi va ozg'inni ko'rsatadi. Adrasning rangi ham to'q rangda edi, yorqin rang bo'lmagan. Agarda yorqin rang bo'lganda, qomatni korreksiya qilish texnikamdan foydalangan bo'lar edim. Va ko'pincha to'lacha ayollarga men cho'pon ko'rinishida, oldi qismini V ko'rinishida bo'laman, ya'ni kesish. O'shanda ayol kishini ideal ko'rsatadi mana shu V harfi. Va etagini mana belda ko'rishtirib, etagini yana cho'pon ko'rinishida ochib yuborish. Bu ko'pchilik opa-singillarimizga mos tushadigan bichim. Demak, navbatdagisi bo'yi past mijozlar uchun. Agarda sizning bo'yingiz past bo'lsa, har doim yodingizda tursin. Goh xohlasangiz siz butikka borib kiyinasizmi yoki dizaynermisiz? Buni ahamiyati yo'q, imkon qadar bo'yi past qizlarimiz kalta kiymaslikka harakat qilishsin. Chunki kalta ko'ylaklar vizual tarzda bo'yingizni yana ham kichkina qilib ko'rsatib qo'yadi, shiringina qilib ko'rsatib qo'yadi va fransuzkaya длина, bu tizzadan past bo'lgan uzunlik, mana shu uzunlik ham bo'y past qizlarimizga unchalik yarashmaydi. Chunki oyoqni qismi qayerda tugayotgani ko'rinish kerak emas. Agarda sizni oyog'ingiz qayerda tugayotgani sirli bo'lib qolsagina shundagina bo'yingiz uzun bo'ladi. Xuddi mana shu chizgan eskizim kabi sizlarga misol bo'la oladi. Demak, bo'y past qizlarimiz uchun yana bir tavsiya, mato tanlaganda ham uzun-uzun chiziqlarni, ayniqsa semiz qizlarimizga ham
Paloska bo'lsa uzun uzun paloskalarni tanlashingiz kerak. Eniga bo'lgan chiziqlar umuman mumkin emas. Chunki aksincha to'lacha qilib qo'yadi va bu ixcham bo'yingizni uzun ko'rsatadi. Aksincha siz juda ham ozg'in qiz bo'lsangiz, ozg'in opa-singillarimiz uchun katta-katta garoh matolar juda ham yarashadi. Gulli matoni ham katta-katta gulli matolar juda ham yarashadi bunday opa-singillarimizga va adras nusxa tanlaganda ham katta-katta naqshli nusxalarni ishlatishingizni tavsiya qilib qolaman. Davom etamiz. Demak, bo'yi past bo'lgan qizlarimizga mana shunaqa uzun shleftlari bor bo'lgan va ortiqcha bezaklarsiz mana shunaqa A siluetlarni tavsiya etamiz, chunki ularni bo'ylarini yanada uzun ko'rsatadi. Demak, bo'yi ozg'in, uzun qizlarimiz uchun mana shunaqa abyomli kiyimlarni tavsiya etamiz, chunki bo'yi uzun qizlarga ko'p narsa yarashadi va bo'yi uzun qizlarimizga tepa soha. Yana bitta misol, bo'yi uzun qizlarimiz uchun abyomli kiyimlar yarashadi, ya'ni qo'shimcha yopinchiqlar, qo'shimcha misol uchun plashlar juda ham yarashadi. Keyin bo'yi uzun qizlarimizga ko'pincha mana shu fasonni tavsiya eta olaman. Bo'yi past qizlarimizga umuman yarashmaydigan mana shu fason. Meni eng sevimli fasonim mana shu bo'lgan, chunki oldi kalta, orqasi uzun shleyfli ko'ylaklarni yaxshi ko'raman. Lekin bo'yim past bo'lgani uchun bunday ko'ylaklarni hech qachon kiymayman. Eksperiment qilgan vaqtlarim bo'lgan, ammo baribir hamma yarashadi degani bilan suratlarda, videolarda bu libos menga yarashmagani shundoqqina ko'rinib turgan. Chunki juda ham didli ayollar, juda ham sinchkov bo'lgan va moda imij sohasini tushunadigan opa-singillar bittada payqashadi. Bunday liboslar bo'yi past opa-singillarimizga yarashmaydi. Bo'yi baland qizlarga ideal ko'rinishdagi bichim. Demak, davom etamiz. Ideal qomatlar uchun mana shunaqa liboslarni tavsiya etsak bo'ladi. Yelka sohalari ochilgan, A formada, bezaklari, gullari mana bo'rtib ishlangan. Bu eskizimni chizganimga 1-6 yil bo'pti. Bir mijozimiz uchun ishlaganmiz. Bu yerda esa mana hijobli opa-singillarimiz uchun chizgan eskizlarimni ko'rishingiz mumkin. Aslida hijobli ayollarimiz uchun qomatni ko'rsatmasdan kengroq liboslar tavsiya etamiz, ammo mijozlarni o'zlarini xohishlariga binoan, agarda qomatni pachorkovich qiladigan fasonlarni xohlashsa, imkon qadar mijoz taklifini ham inobatga olgan holda liboslarni tavsiya etamiz. Ba'zi liboslarni ba'zi mijozlarimiz aytishadiki, abayalardan charchadim, abaya kiyishni xohlamayman, turli xil butiklarga borsam hamma joyda abaya, men boshqacha eksklyuziv libos xohlayapman desa, mana shunaqa ularni fikrini inobatga olgan holda eksklyuziv, maxsus, individual tarzda xizmat ko'rsatib, eskiz chizib, libosni tikib tayyorlab beramiz. Demak, navbatdagi ideal qomat, bemalol bezaklar bersak bo'ladi hamma joylariga va ideal qomatlarga qo'rqmasdan yorqin ranglarni ishlatsak bo'ladi. Qizil, sariq, ya'ni uzoqdan ham o'ziga tortadigan, baqirib turadigan ranglar deb aytiladi o'zi rassomlar dunyosida. Shunaqa ranglar bor, o'zidan itaradigan ranglar bor, o'ziga tortadigan ranglar bor, o'ldirilgan ranglar, eskirtirilgan ranglar degan so'zlar bor. Buni ko'pincha o'zimizda ijodkorlar yaxshi tushunishadi, lekin xalqni tilida aytadigan bo'lsak, yorqin ranglar deb aytishadi yoki och ranglar, bo'g'iq ranglar deb aytishadi odatda. Endi bunday liboslarni faqatgina ideal ayollarga tavsiya eta olaman. Ya'ni bo'y bastlari uzun bo'lgan mijozlarimizga va zamonaviy qizlarga. Bu bundan 4-5 yil oldingi opa-singillar uchun tikkan maxsus zakazim edi. Dubayskiy materialdan qilingan edi. Juda ham yonadigan bir shohona libos bo'lgan. Bunaqa yaltiroq matolarni men to'lachadan kelgan opa-singillarga tavsiya etmayman, chunki
to'la chopa singillarimizni yodingizda bo'lsin. Perlamutr ranglar, ya'ni to'g'lanib turadigan, blesk tarkibida bor bo'lgan matolar ishlatmasligimiz kerak. Ularga mumkin emas, chunki ortiqcha yog'larini, ortiqcha nuqsonlarini battar ko'zga tashlantirib qo'yadi. To'g'ri, ko'pincha endi baribir dizaynerlar eng katta daromadni baribir to'ydan topishadi, chunki kelin uchun sarpo qilishadi. Qudaxonalar uchun, ya'ni kelinni, kuyovni ota-onasi uchun obrazlar, ya'ni kiyimlar tayyorlab berishadi. Kelin yangi uchun, kelin kuyovni opa-singillari bo'ladi ular uchun, ya'ni to'y egalari uchun liboslar tayyorlab beramiz. Mana shunaqa holatlarda to'y egalari diqqat markazida bo'lishni juda ham xohlashadi. Diqqat markazida bo'ladigan eng asosiy ranglar bu qizil rang hisoblanadi, tilla rang, kumush rang hisoblanadi. Mana shu uchta rangni juda ham yaxshi ko'radi to'y egalari va to'y egalari xohlayapti-ku deb tilla va kumush ranglarni tavsiya etishdan ehtiyot bo'lishimiz kerak, chunki aksincha ularni to'lacha qilib ko'rsatib qo'yishingiz mumkin. Hayotda bilinmasa ham suratga tushganda bu nuqsonlar hammasi shundoqqina gapirib turadi. Demak, davom etamiz. Mana bu ham toshli, pistonli gipyur matosidan tikilgan libos edi bir mijozimiz uchun. Demak, mijozning xohishini eshitgan holda baribir ozgina qomatlari ozg'in bo'lmasa ham o'rtacha qomat egasi edilar, lekin mijozning taklifiga ko'ra mana shu matoga murojaat qilganmiz, ammo qomatlarini ozg'inroq ko'rsatish uchun, ideal ko'rinishga keltirish uchun bichimida va fasonida mana shunaqa tepasi keng, bel ingichka va etak yana keng bo'lgan siluetni tavsiya qilganmiz. Shu siluet hisobiga mijozimiz vizual tarzda ozg'inroq ko'ringanlar. Demak, o'zgarib ketdi. Qani edi? Eskizlarni yaratdik. Davom etamiz. Menimcha yaxshi eshitilmayapti. Bizning jamoamiz tugadi. Yaltiroq kelyapti. Bizning jamoamiz juda ham ko'p. Atrofimda ko'p yigitlar ishlashyapti. Hammalari mehr berib mana shu ishga diqqatlarini qaratishgan. Mana endi homilador opa-singillarimiz uchun chizgan eskizlarimni ko'rib chiqamiz. Homilador qizlarimiz odatda qora sohalarini berkitishga harakat qiladi. Kimdirlar esa aksincha faxrlanib, men homiladorman degan ko'rinishda to'yga chiroyli bo'lib, shiringina bo'lib homilador obrazida borishni xohlashadi. Ba'zilar esa qornini berkitaman deb aksincha to'lacha ayol bo'lib qolishi mumkin. Shuning uchun mening tavsiyam aksincha qorinni berkitmasdan homiladorlik aksentlarini, ya'ni podgrudь ko'rinishdagi ko'krakdan pastda bo'lgan bichimlarda shunaqa fasonlarni kiyganlar ma'qul. Chunki bu davr juda ham eng chiroyli davr. Aksincha faxrlanish kerak va aksentni qoringa qaratish kerak. Ana shundagina sizning obrazingiz chiroyli va shiringina bo'lib chiqadi. Endi homilador qizlarimiz va undan tashqari ozgina old sohasidan, bel sohasidan diskomfort bo'ladigan qizlarimizga mana shunaqa naketkalarni tavsiya etaman. Ya'ni bu transformer yechiladi. Tepa qismini yetsangiz, ichkarisi oddiy ko'ylak ko'rinishda bo'lib qoladi. Demak, sizlarga tushunarli bo'layaptimi? Menga izoh qoldiring, sizlar bilan gaplashamiz. Sizlarning fikrlaringizni eshitmoqchiman, aloqaga kirishamiz, o'rtoqlar. Demak, juda ham yaxshi. Hammaning SMS'larini o'qiyapman, eshityapman. Ketdi. Mana ikkinchi ko'rinish, bu o'zimni birinchi farzandimga homilador bo'lganimda mana shu eskizni chizib, shu ko'ylakni kiyganman. O'zimga juda ham yoqqan va mana shu kiygan libosimga juda ham ko'p mijozlardan takliflar tushgan. Ko'p marta bu libosni kopiya qilib tikkanmiz. Shantiliya matosidan, gipyurdan tikilgan ko'ylak edi. Va mana bu ikkinchi variant. Homilador qizlarimizga ustiga surtib ko'rinishida, kostyum ko'rinishida mana shunaqa dvoyka xohlaydiganlar ham bor.
Dvoyka sevadigarlar uchun mana shunaqa eskizni chizib qo'yganman. Endi yosh romantik qizlarimiz uchun odatda 14-15 yoshdan 20 yoshgacha bo'lgan, hattoki 25 yoshgacha bo'lgan qizlarimizga mana shunaqa eskizlarni chizib berganman va libosni tikib berganmiz. Bunday liboslar uslubi bu romantik uslubga kirib, siluetlari mana shunaqa Barbie ko'rinishda bo'ladi. Barbie bichimlar yosh qizlarimizga shunaqangi asal turadi, juda ham chiroyli ko'rinish hosil qiladi. Mana bu siluet ham, mana shu bichim ham juda ham ideal. Aytib o'tmoqchiman, siluet so'zi bu shakl shamoyil so'zidan kelib chiqqan bo'lib, umuman faqatgina qomat siluetiga nisbatan aytilmaydi. Shakl shamoyillar, misol uchun ko'za. Ko'zaning silueti mana shunaqa ko'rinishda. Yoki bo'lmasam olmaning silueti, nok mevasining silueti boshqacha ko'rinishda. Shakl shamoyil soyaga nisbatan aytilmaydi. Chekini screenshot qilib olib, o'sha botga yuborasiz. Webinarga kirib, super dizayner bo'lish uchun birinchi qadamni tashladim deb chatga yozasiz, ya'ni Telegram chatimizga. Demak, screenshot qilib oling buni ham, chunki bu ma'lumot ham sizda yo'qolib ketmasligi uchun. Shunda kursimizning umumiy narxi 3 million 900 000. Aha, 2 oylik darsimiz 3 million 900 ming so'm. Boyaga ko'rsatganimiz shunchaki shu 4 o'qituvchimizni darslari shunaqa qiymatda bo'ladi aslida. Sizga arzonga aylanayapti degan misolni ko'rsatdik. Demak, davom etamiz. Super dizayner kursimga rasman hozir ayni damda kursimga rasman qabul ochildi. Va nihoyat mana qachon onlayn kurs ochiladi degan savollar juda ham ko'p bo'lar edi. Mana onlayn kursni bosatuvini ochib oldik mana shunaqa tantanalar bilan. Yuragim yoralaydi-da. Shuncha odam tepadan portlatib yuborishdi. Rahmat kattakon. Tikishni ham o'rgatasizmi degan savollar yo'q. Tikuvchilik, chavarchilik bu kurslarimda yo'q. Asosan image, fashion, illustratorlik, rassomlik, dizaynerlik ko'proq qaratilgan, chunki mening maqsadim chevarlarni tikuvchilar. Qaytarib o'taman, ro'yxatdan o'tish uchun, kursni sotib olish uchun siz maxsus Telegram botiga ulanasiz. Ism, familiya va telefon raqamingizni kiritasiz. Karta raqami chiqadi va tarifingizga mos to'lovni amalga oshirasiz. To'lovingiz chekini screenshot qilib, o'sha botga yuborasiz. Va webinarga kirib, super dizayner bo'lish uchun birinchi qadamni tashladim deb chatga yozasiz. Oxirroq qilib telefonda ko'rsatamizmi hammaga? Qanaqa qilib to'lov qilishing mumkinligini? Mana shu ekranni tagida ro'yxatdan o'tish degan tugma ko'rinib turibdi sizlarga. Har bir qatnashchi. Aha, sizlarga ko'rinib turibdi. Demak, 28 bo'ldi. 28 daqiqa bor. Ungacha nima qilamiz? Tengsib o'tiraymi? Mana shunga. Shungami? To'lov qilgan ilk 3 kishiga aynan hozir qo'ng'iroq qilib shaxsan o'zim tabriklayman demak. Eng birinchi to'lov qilgan 3 kishiga aynan hozir qo'ng'iroq qilib shaxsan o'zim tabriklayman, chunki telefon raqamlari ko'rinadi o'sha insonda. Rublni qancha to'lash kerak deyshapti? Botga bosing. Demak, biz mana shunaqa qiziqarli tarzda to'lov usulini boshladik. Onlayn kurslarnikini 3 million 900 ming so'm skidka narxlarida 2 oy. Agarda siz Toshkentdagi o'quv markazimga kelib 2 oy ta'lim oladigan bo'lsangiz, malaka oshirish kurslari oyiga 500 dollardan umumiy summada 1000 dollar bo'lar edi, lekin sizlarga shunaqangi imkoniyat bo'layapti. Atigi 3 million 900 ming so'mga siz onlayn kurslarni o'quvchisiga aylanishingiz mumkin azizlar. Davom etamiz.
Kafolat Super Designer onlayn kursunda o'qib olgan bilimlaringizga amal qilib foyda olsangiz, kursga qilgan to'lovingiz foyda aksincha. Agarda siz mana oddiyroqqa tushuntiradigan bo'lsam, kursga o'qishni boshladingiz, lekin siz umuman ilmlaringizga, men bergan ma'lumotlarga, ya'ni bilimlarga amal qilmagan holda foyda olmasangiz, kursga qilgan to'lovingiz 100% qaytib beriladi. Shunaqa. O'qiyveraymi, davom ettiramizmi? Bugungi bepul master klassdan nimalar oldingiz? Fikrlaringizni eshitaman. Bugungi bepul master klassdan nimalar oldingiz? Fikrlaringizni eshitaman. Demak, davom etamiz. Motivatsiya oldim, bilimlar oldim. Rahmat kattakon. Rahmat. Qomatlar haqida bilib oldim. Rahmat. O'ziga ishonch. Demak, rahmat kattakon. Rahmat. Qotirib qo'ydingizmi mana ekranimiz? Yo'q, o'tmayapti dedingiz. Bosqonmi? Keyingisi o'tmayapti. Rahmat. Chaqiriq bo'ladi qayerdan? Chaqiring. Juda ham ko'p motivatsiya oldim, bilimlar oldim. Rahmat kattakon. Juda ham xursandman. Rahmat. 1 million. Kel. Sizni juda ham yaxshi ko'raman, rahmat kattakon. Rahmat. Men sizni 14 yillik shogirdingizman deganlar ham bor orada. Eski shogirdlarimiz ham demak o'qiyapti. Aytgancha, eski shogirdlarim ham agarda onlayn kurslarda o'qishsa, ular yangi bilimlarni. Umuman boshqa avvalgi yildagi tajribam bilan endi bergan bilimim boshqa bo'lgan. Hozirgi aqlim bilan, hozirgi bilimim bilan bergan bilimim albatta farqli bo'ladi. Ano hozir oxirgi mana bu offline kurslarimizga, ya'ni Shahzoda Fashion Akademiyasidagi o'quvchilarimga oxirgisida zo'r imkoniyat berdim-da, ularga motivatsiya bo'lsin, qiziqish bo'lsin deb konkurs ko'rinishida o'tkazdim va eng kuchli imtihondan eng kuchli o'tgan o'quvchimga Parijga borib, modalar namoyishida ishtirok etish uchun men imkoniyat beraman. O'zim yorimdan to'lab o'sha shogirdimni, eng kuchli shogirdimni Parij shahrida bo'lib o'tadigan namoyishga olib ketaman degan edim. Endi shunaqa hammaligi mehnat qilishdi. Imtihonlarni joni bilan topshirib, kurashib, bellashib qiziqarli bir o'yin ko'rinishida o'tdi-da. Aytmoqchimanki, eski shogirdlarim aloqaga chiqib, nimaga bizani vaqtimizda bunaqa konkurslar qilmagansiz? Nimaga bizani unaqa qilmagansiz? Nimaga bizani keyin aytdim. Voy, nimaga unaqa ajoyibsizlar dedim. Men 15 yil oldin oddiy qiz bo'lgandirman. Imkoniyatim cheklangan qiz bo'lgandirman. Mayli 10 yil oldin deylik. Mablag'im kamroq bo'lgandir balki, yoki bir eksperimentlar qilishga qo'rquvim bo'lgandir. Hozirgi shahzoda bilan eski shahzodani albatta farqi bor-ku. Shu ma'noda sizlarga aytmoqchimanki, baribir inson yildan yilga o'sadi va qanaqadir yangiliklar qilgisi keladi. Eski yangilik bo'lmaydi. Rahmat. Kimga bog'lanish kerak? Mana shu video tagida belgi bor, shu belgini bosishingiz kerak. Ro'yxatdan o'tish degan belgini bosib, siz to'lovni amalga oshirishingiz mumkin va telefon raqamlaringizni yozib onlayn kursni sotib olishingiz mumkin. Atigi 3 million 900 ming so'mga. Demak, sizlarga mana vaqt berilgan edi 30 daqiqa ichida. Birinchi bo'lib sotib olgan 3 omadli o'quvchimga qo'ng'iroq qilaman va gaplashaman. Demak, ketdik. Mana. Qancha qoldi vaqt shunda? 21 daqiqa qoldi. 21 daqiqa ichida to'lovni amalga oshirishingiz mumkin. Ungacha savol-javob qilib turamiz.
Tak. Ranglar ham. Ana endi qomat qanday korreksiya qilinishini tushundingizmi degan savol bilan sizlarga yuzlanmoqchiman. Tushunarli bo'ldimi bugungi mavzuyimiz? Ha degan. Shogird oling, juda ham zo'r. Ha, tushundik, rahmat kattakon, rahmat. Ehe, SMS'larni qaranglar. 2146 ta odam tomosha qilyapti bizni. Tushunarli, tushunarli, tushunarli. Endi bu xamir uchidan patir. Aslida darslarimiz uzun soatlab davom etadi. Chunki bizda Fashion Akademiyamizda imij yo'nalishi alohida va Fashion yo'nalishida alohida tikuvchilik, konstruktorlik bu alohida yo'nalish. Hamma yo'nalishlar alohida alohida bir butunlik bilan 4 oy mobaynida dars beramiz. Ammo online kurslarimizda sizlarga qulay bo'lishi uchun qisqartma ko'rinishida 2 oylik qilib kurslarni chiroyli qilib komplekt qilganmiz. Online kursim taqdimotini kutayotganlar, demak, reaksiya qoldiring. Taqdimotni boshlaymizmi? Demak, taqdimotni boshlaymizmi degan savol berdim. Hamilani reaksiyalaringizni kutib qolaman. Mana kuzatuvchilarim, mana faol bo'layotgan, manga shogird bo'lishga, bizni ta'lim olishga ishtiyoqi baland bo'lgan opa-singillarimizni javoblarini kutib qolamiz. Ha. Juda ham yaxshi. Demak, men nima uchun dizaynerlik bo'yicha onlayn kurs tashkil etdim? Mana shu mavzu haqida sizlar bilan gaplashamiz. Mana bu uzilib ketibdi-ya, qarang. Demak, nima uchun dizaynerlik bo'yicha onlayn kurs tashkil etdim? Shu vaqtgacha onlayn kurs tashkil etmaganman, chunki nimagadir e'tiborimni qaratmaganman. Sababi har doim bizni o'quv markazimizda, Fashion Akademiyamizda va Shahzoda Atelye modalar uyida o'quvchilarimiz har doim bizni band qilgan, har doim savollar ko'p bo'lgan, shogirdlar keti uzilmagan va mana shu muammolar, mana shu o'quvchilarimiz bilan ijod qilish, ular bilan faoliyat yuritishimiz va mijozlar talablarini bajarish, xodimlarim bilan turli xil baribir holatlar bo'ladi, baribir ishda bo'ladi bu har xil holatlar. Mana shu ishxonani muammosiga kirib ketgan edim. Lekin oxirgi vaqtlarda nimagadir balki karantin sabab bo'ldimi, shundan so'ng onlayn kurs haqida ko'pchilik savol bera boshladi. Asosan 90%, 80% desam ham bo'ladi, onlayn kursingiz bormi degan savol bilan yuzlana boshlashdi. Shu vaqtgacha qiziqmagan edim onlayn kursga, chunki meni nazarimda onlayn kursda baribir offlayndagi effekt olish olmaydigandek ko'rinar edi. Lekin o'ylab qarasam, misol uchun offlayn darslarimizda, ya'ni jonli sinf darslarimizda o'quvchilarga endi diqqatimizni qaratib bir yo'nalishni, bir darsni tushuntirayotganingizda baribir har xil tarafdan savollar keladi-yu, o'qituvchini fikri xayoli mavzudan chetlashib ketadi. Chunki endi offline ko'rinishi bo'lgani uchun kimdir meni kinoaktrisa sifatida, kimdir teleboshlovchi sifatida taniydi va oilaviy bir savollarini berishadi-da, shu savollarga yuzlanib ketamiz baribir, beixtiyor. Lekin onlaynda baribir yozib olingan, professional darajada jamoa bilan ishlangan darslik bo'lgani uchun boshidan oxirigacha diqqatim faqat shu darsda va kerakli bo'lgan bilim berishda bo'lgani uchun onlayn dars haqiqatdan ham kuchli ekan degan fikrga keldim va ko'pchilikning talab va istaklariga binoan onlayn kursni baribir tashkil etmasam bo'lmasa ekan degan fikrga keldim. Chunki bir voqea ham sababchi bo'ldi. Bir qiz ishxonamga bir kuni yig'lab keldi. Juda ham xohlayapman sizni o'qishingizda o'qishga. Lekin otam Moskvada ishlaydilar. Meni Toshkentga kelib o'qishimni xohlamayaptilar. O'sha Andijonda uyda o'tirgin, kerak emas senga o'qish. Toshkentga ishonmayman sani. Qanaqa kvartiraga joylashasan, qanaqa joyda yashaysan, nima yechasan. Toshkentga kelib o'qiydigan bo'lsang, juda ham katta xarajat ketib qoladi. Xarajatlaringni oqlolmayman. Onlayn kurs bo'lganda boshqa gap edi degan fikrni bildirgandan keyin qiz yig'lab yig'lab yana qaytib ketdi.
Oradan bir ay o'tib yana keldi o'sha qiz. Ha, nima bo'ldi desek, men baribir uydan qochib ketdim dedi. Men aytdim, sizni to'g'ri ish qilaman deb o'ylayapsizmi dedim. Ota-onangizni Alloh rozi qiling, o'zingizdan o'zingiz qochib kelib bu yerda o'qisiz. To'g'ri, biz xursand bo'lamiz o'qisiz. Ishtiyoqingiz baland ekan shu dizaynerlik kasbiga. Hunar o'rganaman deyapsiz, sizni yaxshi ko'raman. Sizdagi dizayner bo'lish orzu qilaman deyapsiz. Bu yaxshi, lekin baribir ota-onani rozi qilish kerak, ruxsat olishingiz kerak dedim. Qochib keldim deganidan keyin xavotir oldim va qisqa muddatda ikki mayli dedim, haydamadim u qizni. Bizda ishlab yurdi, ya'ni bizda yurdi, o'qib. Keyin 2-3 kunga qolmasdan otasi kelib, baribir qizni urishib-urishib olib ketdilar. Shunaqa holatlar juda ham ko'p bo'lgani uchun onlayn kurslar kerak ekan degan fikrga keldim. Va masofalardan turib o'zga yurtlarda, ya'ni musofirlikda yashayotgan opa-singillarimiz uchun va O'zbekistonning 12 ta viloyatlarida uydan chiqa olmayotgan opa-singillarimiz uchun onlayn kurslar kerak ekan degan fikrga keldim. Chunki hunarni rivojlantirish, shaxsiy biznesni rivojlantirish, malaka oshirish har bir insonga kerak. Kurs davomiyligi demak 2 oy onlayn formatda bo'lib o'tadi. 20 tadan ziyod video darslik, 8 ta jonli efir bo'ladi. Demak, 20 ta darsimiz 2 oyga to'g'ri kelyapti, chunki orada 8 ta jonli efir men bilan birgalikda bo'ladi. Jonli efirda albatta sizning uy vazifalaringizni, savollaringizni qabul qilaman. Demak, bu kurs kimlar uchun? Super dizayner bo'lib yangi darajaga chiqishni, daromadni oshirishni xohlovchi oddiy tikuvchilikdan to qo'l ostida o'nlab tikuvchilar ishlaydigan tikuv sexi, ateliyesi borlar uchun mo'ljallangan desam adashmayman. Va shu bilan birgalikda yosh maktabni bitirgan qizlarimiz uchun ham juda ham mos keladi, chunki endigina dizaynerlik sohasiga qadam qo'yapti. Bizni kursni tugatgandan so'ng faqat diqqatini endi dizaynerlikka emas, tikuvchilikka qaratishi mumkin. Ya'ni yana shogird tushib, tikuv sexlarida tikuvchilik bilimlarini oshirishi mumkin bo'lgan qizlar. Keyingisi ayollarga mos, zamonaviy, yuqori daromad topsa bo'ladigan kasb izlayotgan insonlar uchun ham juda ham foydali deya olaman, chunki opa-singillarimiz bor shunaqangi: "Eh, hayotim, umrim bekor ketyapti. Erta turmushga chiqib qoldim, qaynonam meni ishlatmaydi" degan fikrdagi opa-singillarimiz. "Bitta ishni ushlamadim, umrim o'tib ketyapti-ya" degan opa-singillarimiz uchun ham juda ham yaxshi, chunki tikuvchilik, dizaynerlik har bir ayolni ko'rki. Bu soha har bir ayolga yarashadi va uyda o'tirib bo'lsa ham pul topsa bo'ladigan, yaxshi daromadga chiqsa bo'ladigan sohalardan biri. Hattoki dunyo miqyosiga chiqib, yaxshi bu sohada, ya'ni tekstil sohasida katta yutuqlarga erishsa bo'ladigan, mashhur brend darajasiga olib chiqsa bo'ladigan kasblardan biri. Agarda siz dizaynerlik sohasiga mehr bersangiz, bu soha orqasidan milliarder darajasiga yetgan insonlarni juda ham ko'pini taniyman. Demak, keyingisi 3 ta variantning siz qaysi birini tanlaysiz? Demak, chatga yozamiz. Mana shu 3 ta variantdan siz qaysi birini tanlaysiz va siz hozir qaysi ishtiyoqdasiz? Ya'ni birinchisimi, ikkinchisimi, uchinchisimi? Sizga qaysi biri ko'proq mos tushyapti hozirgi holatingizga? 1, 1, 1, 1. Xo'sh, 2, 2 ham bor ekan. Tushunarli. Ko'pchilik 1, 2, 3. Juda ham yaxshi. Bu kursni quyidagilarga asoslanib tashkil etdim. Demak, qisqacha tushuntirib o'taman. 15 yillik tajribam. Sohada rivojlanishim uchun 100 ming dollardan ortiq xarajat qilganman. Chunki aytib o'tganimdek, dunyoning turli nuqtalarida o'zimni shaxsiy liboslar kolleksiyam bilan modalar namoyishlarida ishtirok etishim, bilasiz, bu qay darajada arzon emas, qimmat. Modellarga haq to'lanadi, ekran, podiumlarga, yo'l kira, mehmonxona va chemodanlaringiz, bagajlaringizga. Xullas, siz shaxsiy brendingizni rivojlantirishingiz uchun juda ham ko'p xarajatlar qilishingiz mumkin. Va men mana shu shuncha yillik, 15 yillik tajribamdan kelib chiqib, sizlarga qilgan xatolarimni siz qilmasligingiz uchun va osonroq
tezroq siz maqsadingizga yetishingiz uchun mana shu kurslarni men tashkil etganman. Demak, 5 ta mualliflik ko'rgazmamni o'tkazganman va 100 dan ziyod dizayner shogirdlarni tayyorlaganman. Hamma shogirdlarim bilan albatta ular orasida o'zini brendiga, o'zini ateliyesiga ega bo'lgan shogirdlarim juda ham ko'p. Ularni ko'rib beixtiyor faxrlanaman. Bu kursda nimalar olasiz? Demak, birinchi, dizaynerlikni professional darajada o'rganasiz. Qomatga mos eskiz chizish darslarimiz bor. Sarpo, vecherniy va boshqa ixtiyoriy liboslar eskizini chizish darslarim bor. Modellashtirish darslarim bor. Ranglarni to'g'ri tanlash darslarim, fantaziya oshirish darslarim bor, chunki ko'pchilik dizaynerlar, ya'ni ko'pchilik tikuvchilar, meni fantaziyam yo'q, shu uchun mijoz buyurtma bergan libosni tikib bera qolaman yoki boshqa omadli bo'lgan dizaynerlarni internetdan tikkan libosini screenshot qilib ko'chirib shuni o'zini kopiya qilib beraman, chunki o'zim ixtiro qila olmayman, sababi menda fantaziya yo'q degan fikrlarni aytishadi. Shuning uchun men fantaziya oshirish darslarini albatta bu yerga qo'shganman. Libos yaratishdagi qonunlar, chunki qonun qoidani bilmasangiz siz yaxshi dizayner bo'la olmaysiz. Libos yaratishda eng asosiy 3 ta qonun bor. Mana shu qonunlarni men onlayn kurslarimda sizlarga o'rgatib boraman. Podium uchun kolleksiya tayyorlash. Har bir dizaynerning orzusi katta podiumga chiqish. Nafaqat O'zbekistondagi katta podiumlarga, balki dunyo miqyosidagi podiumlarga chiqish, sayohatda bo'lish, shu bilan birgalikda o'zini mehnatini ko'rsatish. Bu hammasi albatta ham sizni baxtli qiladi, ham kasbda karyerangizni rivojlantiradi. Siz albatta chet ellarda o'zingizni tikkan liboslaringiz bilan podiumlarda ishtirok etsangiz, odamlar beixtiyor sizdan faxrlanishni boshlaydi va mijozlaringizga ham ta'siri bor, chunki beixtiyor sizni tikayotgan liboslaringiz narxi osha boshlaydi. Bu albatta shaxsiy brendni rivojlantirish bosqichlari desam to'g'ri bo'ladi. Endi ikkinchisi, ateliye biznesini noldan qurish va to'g'ri rivojlantirishni o'rganasiz. Shaxsiy brendni qurish qanday qilib to'g'ri qursa bo'ladi, xatoliklarsiz, mijozlar bilan to'g'ri ishlash, chunki mijozning xarakteriga, tashqi ko'rinishiga asoslangan holda unga libos tikib berish, bu albatta professionallik. Jamoani to'g'ri boshqarish. Agarda siz jamoangiz, ya'ni komandangizda yaxshi tikuvchilar, yaxshi imonli, insofli jamoa bo'lsa, siz bilan uzoq yillar birga boradi va turli xil holatlarda sizni hech qachon podvodit qilmaydi. Demak, daromadni 3-5 karraga oshirish. Bu haqida ham onlayn darslarimizda to'xtalamiz. Muvaffaqiyatli biznes lady bo'lish. Bu haqida ham to'xtalamiz. Mijozingiz uchun eksklyuziv xizmat ko'rsatish. Albatta, bularning hammasi sizni baribir shaxsiy brendingizni rivojlantirishga daxldor bo'lgan mavzular. Aytib o'tmoqchiman, tikuvchilikka, chevarchilikka bu onlayn kurslarimda e'tibor qaratmaganman, sababi O'zbekistonda juda ham ko'p o'quv markazlari bor va tikuv sexlari bor. Tikuvchilik bu unchalik ham qiyin soha emas. Har qanday qizni sexga ishga olib, unga yo'nalish bersangiz, u robotga o'xshab aytganingizni tikaveradi. Chunki tikuvchilik uchun katta bilim talab qilinmaydi. Ayniqsa Namanganda, Andijonda juda ham ko'p chevarlar bor. Bejizga Andijon va Namanganni chevarlar shahri deyishmaydi. Aynan tikuvchilar juda ham ko'p va bu sohada siz bemalol o'qib o'rgansangiz bo'ladi. Ammo dizaynerlik sohasini o'rganish uchun albatta universitetlarda va kollejlarda o'qigan, o'rgangan bo'lishingiz kerak. Sababi bu mening soham 15 yillik malakam va ko'plab ustozlarni, ko'plab dizaynerlarni, ko'plab ateliyelarni ko'rganim tufayli desam adashmayman. Chunki faqatgina bitta ustozni emas, ko'plab ustozlarni ko'rganman. Bu mening praktikam. Mana shu 15 yillik praktikamni sizlarga taqdim etmoqchiman. Demak, davom etamiz. Sizda hozir ikkita yo'l bor. Kerakli ilmlarni olish uchun sarmoya tikib yangi daromadga chiqish, bu birinchisi. Ikkinchisi esa qo'limdan kelmaydi ilm olish.
pulim yo'q, imkoniyatim yo'q, baribir erim xop demaydi, baribir qaynona qaynatam yo'q deydi deb o'zingizni o'zingiz ruhan cho'ktirib bir joyda qotib qolish. Siz qaysi birini tanlaysiz? Tanlov hammasi o'z qo'lingizda. Chunki o'z ustida ishlaydigan inson imkoniyat yo'q joyda ham baribir yo'lini topib, chorasini topadi va rivojlanadi. Aksincha qo'rquv ham insonni baribir orqaga olib ketadi. Siz qaysi birini tanlaysiz? Demak, bir, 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 bir degan fikrlar bor. Bir. To'pa to'g'ri. Haqiqatan ham shunaqa. Oddiy chevar bo'lish, oddiy tikuvchi bo'lib, uyda oddiy chevar bo'lib qolish ham bu o'zingizning qo'lingizda. Kuchli dizayner, fashion dizayner bo'lib, katta daromadga chiqish va 60 ming so'm, 80 ming so'mga lozim ko'ylak tikib o'tirish emas, balki hozirgi qilayotgan ishingizni, ammo siz o'zingizni brendingizni rivojlantirib, bilimingizni rivojlantirib, eskiz chizish bilimlarini o'rganganingizdan so'ng, siz o'zingizni dizayner, professional dizayner sifatida his etib va kelgan mijozingizni oldida g'urur bilan eskiz chizib taqdim etib yoniga qo'yish bu boshqa narsa. Biznesda va umuman dizaynerlikda shunaqangi sir borki, hamma gap dizaynerlikda, hamma gap eskizda. Eskiz shunaqangi gipnozki, mijozni oldiga siz eskizni taqdim etdingizmi? Mijoz ko'radi va siz aytgan narxga imkon qadar rozi bo'ladi. Agarda siz eskiz taqdim etmasdan oddiy katak daftarga kichkina qilib qilib mana chizib qo'yishadi chevarlar uyda o'zi. Kerak daftarga men mindoq qila qilib chizib qo'ysangiz siz albatta 60 ming so'mlik tikuvchi bo'lasiz. 80 ming so'mga maksimum tikasiz. Agarda professional darajada siz chizmalarni meni onlayn kurslarimda o'qib, qomat turlariga mos ravishda eskizlar chizishni o'rgansangiz, mijozga taqdim etsangiz, mijoz beixtiyor salobatingiz bosadi va "Iya, men dizaynerni oldiga kelibman. Professional shaxsni oldida men turibman" deb "Men uchun maxsus eskiz chizdi-ya" degan fikr bo'ladi. Misol uchun u sizga aytmasligi mumkin bu so'zlarni, lekin og'ir bosiq ayollar bo'lsa ham ichidan to'lqinlanib, ichidan xursand bo'lib, "Men uchun maxsus eskiz chizdi" degan fikr bilan baribir sizning narxingiz oshadi. Siz 100 dollarga, 200 dollarga mana shu oqshom libosini yoki mayli lozim ko'ylak bo'lsa ham 100 ming so'mga tikib beraman dedingiz-u, ammo mayli 100 ming demaylik, yaxshiroq narx bo'ladigan bo'lsa 500 ming so'mga tikib beraman mana shu lozim ko'ylakni, ammo bezaklarim narxi alohida bo'ladi deb, ya'ni alohida narx ko'rsatsangiz ham u sizni qo'l mehnatingizga rozi bo'lib, aytgan narxingizni sotib olishi ehtimoli juda ham baland. Demak, davom etamiz. Super dizayner kursimda premium tarif bor. Bu tarif qanday? Dizaynerlikka oid 5 ta video darslik bo'ladi. 5 ta. 15 ta. Adashdim. 15 ta video darslik bo'ladi. Shaxsiy brendni va atelye biznesini rivojlantirishga oid 5 ta video darslik bo'ladi. Shahzoda Muhammedova tomonidan, ya'ni men tomonimdan har hafta savol-javoblar, jonli efirlar bo'lib turadi. Muloqot uchun 30 kishilik mini guruh bo'ladi, chunki bu e'tibor berib qarang, premium tarif. Hozir boshqa tarif haqida ham sizlarga tushuntiraman. 30 kishi, ya'ni kichkina guruh bo'ladi, lekin shuni hisobiga mini guruh kuratori shaxsan o'zim bo'laman. Ya'ni darslarni va nazoratni o'zim qilib boraman. Va tajribali shogirdim ham nazorat qilib turadilar. Bitiruv oqshomi albatta bo'ladi, chunki bitiruv oqshomida sizlarga diplomlar taqdim etamiz. Hech bo'lmasa mana onlayn kurslar qilib imkoniyat beryapmiz-a. Kimnidir turmush o'rtog'i yo'q deyishi mumkin, kimnidir qaynona qaynotasi, kimnidir ota-onasi. Hech bo'lmasa kursimiz tugaganda bir kungina Toshkentga kelib, shunaqa bayram qilib, hammamiz birgalikda didor ko'rishib, shu sertifikatlarni qabul qilib, suratlarga tushib, maza qilib o'yin kulgi qilishimizga oldindan ruxsat so'rab qo'ying azizlar, chunki bu kerak. Kurs so'ngida sertifikat albatta bo'ladi. Demak, ish beruvchilar uchun tavsiya xatini ham taqdim etamiz. Bu haqiqatan ham bizni
o'quvchimiz yaxshi malakaga ega, kurslarda yaxshi o'qidilar, uy vazifalarini yaxshi bajardilar degan biz tavsiya xatini beramiz. Demak, yana eng oxirgi imkoniyat bu video darslarga 6 oy do'stlik bor. Ya'ni siz offline derslerde bir marta yine eşitiş imkaniyatıgi ege bolsangiz, misalcım Toshkentdagi okul markazımda, online kurslarını YouTube'a takroran korsangiz boladı. 6 ay mobaynada siz shunmagan joylaringizni yana kirib qaytib ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Mana shu uchun online kurs juda ham zo'r. Demak, biz premium tarifga keldik. Bu boyagi tarifdan ko'ra ancha ekonom tarif, to'g'ri aytamanmi? Premium ekonom sotamadim bu yoki aksinchami? Bu ekonom. Bu tushun to'g'ri aytamanmi? Ha, deng bo'l. VIP. Demak, 3 ta tarif bo'ldi, to'g'rimi? 2 ta. Demak, hozirgi aytib o'tgan premium tarifimni, ya'ni 30 kishilik deb aytgan guruhimni narxi, ya'ni kurslarimizning narxi 4 million 900 ming so'm bo'ladi. Endi keyingisini VIP tarif. VIP tarifimiz haqida sizlarga tushuntirib o'taman. Dizaynerlikka oid 15 ta video darslik bo'ladi. Bunda ham shaxsiy brendni va atelye biznesini rivojlantirishga oid 5 ta video darslik bo'ladi. Shahzoda Muhammedova tomonidan har hafta savol-javob jonli efir bo'lib turadi, ya'ni men tomonimdan. Muloqot uchun 30 kishilik mini guruh va mini guruh kuratori shaxsan o'zim bo'laman. Demak, bitiruv oqshomi albatta bo'ladi. Diplom topshirishlar, kurs so'ngida sertifikatlar, hammasi bo'ladi. Ish beruvchi uchun tavsiya xati beramiz va video darslarga 6 oylik do'stlik va men bilan kurs davomida 1 hafta offline workshop va 1 martalik tushlik buni ichida bor. Va 6 oy men bilan birga saqlanib qoladigan yopiq Telegram guruh. Ya'ni tushungan bo'lsangiz, boyagi premium tarifda ozgina farqli bo'ladi. U yerda yordamchi assistentlarim menga yordam beradi. Sizlar bilan Telegram botlarida ular ko'proq aloqada bo'lishadi. VIP tarifda esa aksincha men bilan ko'proq savol-javoblarda bo'lasiz va bu yerda eng alohida VIP tarifiga a'zo bo'lgan o'quvchilarim bilan tushliklar bo'ladi, ya'ni birga ovqatlanamiz, ujinlar ham o'z ichiga kirgan. Yevropada shunday, chunki holda mana shunaqa tariflarni ham kiritdik. Davom etamiz. Ovozingiz chiqarib gapiring, mana shu chunki qolmadi. Suv ko'chasiga gapirasiz. Ha? Ovozingiz chiqarib gapiring. Hech kim urushmaydi sizni. Bu yerda jamoamiz juda ham ko'p. Pichirlab gapirishyapti. Demak, bu oxirgisi. Demak, hozirgi tushuntirib o'tgan hamma tariflarimiz narxi boyagiga nisbatan qimmatroq bo'ladi, 11 million so'm. Kim qaysi birini tanlaydi, bu o'ziga havola. Yoki mana bunisini 4 million 900 ming so'mligi bor, yoki mana bunisini tanlash imkoniyatiga egasiz. Bu VIP tarifda kichik auditoriya bo'ladi, boyagi premium tarifda kattaroq auditoriya bo'ladi. Demak, davom etamiz. Mana farqini ko'rishingiz uchun kattaroq qilib ko'rsatdik, siz screenshot qilib olishingiz mumkin. Meni tinglang, men sizni 5-sinf shogirdingizman. Ismim Yoqutxon. Xudo xohlasa eng zo'r shogirdingiz bo'laman. Boshqalarni emas, meni ham eshiting, men dizayner bo'laman, debdilar. Albatta niyatingizga yeting, xudo xohlasa. Xudo xohlasa, siz zo'r dizayner bo'lasiz. Davom etamiz. Demak, super dizayner o'quvchilarim uchun, onlayn o'quvchilarim uchun men ilk o'quvchilarim bo'lganingiz uchun sizlarga 20%lik chegirmani taqdim etmoqchiman. Demak, chegirma bo'lsinmi yoki o'z narxida bo'lsinmi? Kim qanday fikrda? Biz chegirmalar hisobiga premium tarifni
3 milyon 900 ming so'm va VIP tarifni 8 milyon 800 ming so'm qilib narxladik. Siz screenshot qilib oling, tavsiyam. O'zingiz uchun kerak bo'ladi, screenshot qilamiz. Demak, davom etamiz. Yaqinlaringiz to'yi, bayramlar yoki boshqa tadbirlar uchun ko'ylaklarni necha pulga tiktirasiz yoki sotib olasiz? Qani ketdik, fikringizni eshitmoqchiman. Chunki hozir tahlil qilamiz narxni. Tushungan bo'lsangiz kerak, tasavvur qiling, to'yga boryapsiz, yaqin insoningiz to'yiga, chiroyli bo'lishingiz kerak, zo'r kiyingan bo'lishingiz kerak, to'g'rimi? Tiktirasiz, matolar xarid qilasiz bozordan. Tikuvchiga berasiz, tikuvchini rozi qilasiz yoki bo'lmasam yaxshi bir magazindan o'zingizga ko'ylak sotib olasiz. Demak, 100 dollar, 200 dollar degan fikrlar bo'lyapti. 100 dollar, 60 dollar ketadi. Demak, kamida 100 dollar, to'g'rimi? To'g'ri, 1 million so'mga boradi. Hech bo'lmasa 800 ming so'm bo'lishi mumkin. Demak, bir yilda shunaqa to'y, bayram tadbirlari necha marta bo'ladi? Kamida 5-6 marta, to'g'rimi? Mana shunaqa kamida 5-6 marta bo'ladigan tadbirga siz, demak, bundan kelib chiqadiki, bir yilda 5 ta ko'ylak tiktiradigan yoki sotib oladigan bo'lsangiz, 500 dollarga yaqin xarajat qilasiz. Ba'zi tiktirgan ko'ylaklaringizni boshqa yoqqa kiya olmaganingiz tufayli u garderobda ham turishi mumkin. Demak, siz bizni super dizayner kurslarimiz ta'lim olsangiz 3 million 900 ming so'mga dizaynerlik va biznesni o'rganib, o'zingiz va boshqalar uchun istaganingizcha liboslar tika olasiz va eng muhimi, o'zingizni g'oyangiz asosida eskizlar chizib, bemalol ko'plab mijozlaringizga yanada yuqori darajalarga erishgan holda ega bo'lasiz. Endi yana bitta misol keltiraman. Orzuingizdagi avtomobil qaysi? Hamma o'z avtomobilini yozsin. Kim qaysi mashinani yaxshi ko'radi? Ketdik, ketdik. Mercedes. Prado. BMW, Gelik, Mercedes. Oho. Demak, misol uchun Malibu misolida misol keltiradigan bo'lsak, 400 million so'm taxminiy narxi shu mashinani. Tasavvur qiling, bugun shunaqangi aksiya bo'layapti va sizni oldingizga kelishdi yoki siz avtosalondasiz. Bugun xarid qilsangiz, salondagi yangi Malibu'ni Matiz narxida beramiz. Xarid qilishingiz bilan haydab ko'rganingizdan keyin sizga yoqmasa pulingizni qaytarib beramiz deysa nima qilasiz? Tasavvur qiling. Shunaqa holat bo'lsa nima qilasizlar? Men aminmanki, qarz topib bo'lsa ham bu imkoniyatdan foydalanasiz. Sababi Spark narxida sizga Mercedes Malibu avtomobilini tavsiya etishyapti. Bu fantastika. Bu katta skidka. Bunaqa skidkalar har doim ham bo'lavermaydi. Demak, 3 million bu degani 3 million 900 ming so'mlik sizlarga shunday imkoniyat beryapmiz. Mana shuncha bilimlarni olish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Atigi 3 million 900 ming so'mga. Bunaqasi har doim ham bo'lavermaydi. Demak, keyingi qabullar bundan ham qimmat bo'lishini sizlarga eslatib o'tmoqchiman. Chunki bu bizni birinchi onlayn kursimiz sotuv bo'lgani uchun biz sizlarga arzonroq narxda mana shunaqa imkoniyatni taqdim etayapmiz. Keyingi qabullar bundan ham qimmatroq bo'ladi azizlar. Imkoniyatdan foydalanib qoling. Demak, super dizayner 4 ta sovg'a 30 daqiqada kursimga ro'yxatdan o'tganlar uchun 4 ta bonus beraman. Tasavvur qiling. 30 daqiqada hozir mana timer qo'yamiz. 30 daqiqada kursimdan ro'yxatdan o'tgan insonlar uchun 4 ta bonus beramiz. Bu bonuslar mening mana shu onlayn kurslarimda faqat men tomonimdan bilim olish emas, balki 4 ta eng kuchli mutaxassisdan bilim olish. Birinchi mutaxassisimiz Italiya va Rossiyada ta'lim olgan O'zbekistondagi ilk oliy ma'lumotli image mutaxassis Oydinoy To'xtayevadan umumiy qiymati 300 ming so'mlik bo'lgan ikkita video darslikni guvohi bo'lishingiz mumkin. Birinchi dars bu yoshga ko'ra image tanlash darsligini o'rganasiz va psixotiplar mavzusida bilim olasiz.
psixotiplar mavzusu juda ham katta va foydali mavzu bo'lgani uchun siz Italiyaga va Rossiyaga borib, Oydin Otoxtayevaga o'xshab bilib olishingiz shart emas, chunki sizga Shahzoda Muhammedova yani Kamina mana shunaqa yaxshi imkoniyatlarni beryapman. Keyingisi, ya'ni keyingi o'qituvchimiz, mutaxassisimiz Anor Atelier asoschisi va Uzbekistan Fashion Week modalar namoyishi prezidenti Dilnoza Umurzakova tomonidan brand DNK'si mavzusu da 400 ming so'mlik bo'lgan video darslikni o'rganishingiz mumkin bo'ladi. Bilasiz, Anor brand asoschisi 20 yillik mutaxassis va ulardan ko'p bilimlarni o'rganib qoling. Yana bir kursimizni qo'shimcha ustozlaridan biri bu mening sevimli ustozim. Mana shu 15 yil oldin mana shu ustozga ta'lim olganman. Benkov nomidagi Respublika rassomlik bilim yurtida. Benkov nomidagi Respublika rassomlik va dizayn bilim yurtida katta o'qituvchisi Gulchehra Alimova. Ular ko'plab faxrli unvonlarni sohibasilar. Ulardan biz liboslar tarixi darsidan va ilhomlanish sirlaridan bilim olamiz. Davom etamizmi? 4-chi insonni siz juda ham yaxshi tanisiz. 4-chi o'qituvchimizni juda ham yaxshi tanisiz. Biz sizlarga nima uchun mana shunaqa komplekt formatida darslarni taqdim etyapmiz? Faqat mendan emas, balki boshqa sohalardan ham darslarni olsangiz, bir chiroyli komplekt bo'ladi va sizga foydali bo'ladi va qiziqarli bo'ladi degan maqsadda. 4-chi mutaxassisimiz Starhouse va Roma Pizza kompaniyalari asoschisi tadbirkor Marat Xayrullayevichdan biznesni noldan boshlash va to'g'ri rivojlantirish mavzusida 500 ming so'mlik bo'lgan darslikni siz xarid qilishingiz, ya'ni xarid qilishingiz emas, mana shu boya aytib o'tgan 3 million 900 ming so'mlik darsimizning ichida mana shu ma'lumotlarga ham ega bo'lishingiz mumkin azizlar. Demak, 30 daqiqada ro'yxatdan o'tganlar uchun bonuslar. Yana qaytarib o'taman. Image maker Oydin Toxtayeva tomonlaridan dizayner va Uzbekistan Fashion Week rahbari Dilnoza Umurzakova tomonlaridan va Binkov nomidagi Respublika rassomlik kolleji katta o'qituvchisi Gulchehra Alimova tomonlaridan va biznesmen va marketing bo'yicha mutaxassis Marat Xayrullayev tomonlaridan darsliklarni o'rganishingiz mumkin. Jami 1 million 600 ming so'm. Aslida bularniki-ya. Agarda shu 4 ta mutaxassislikni jamlaydigan bo'lsak, 1 million 600 ming so'm bo'lar edi degan ma'noda sizlarga namuna sifatida ko'rsatyapmiz. 30 daqiqa ichida kursga ro'yxatdan o'tganlar uchun biz 20% lik chegirma. Umumiy qiymati 1 million 600 ming so'mlik 4 ta bonus. Kursda ro'yxatdan o'tish ketma-ketligi, ro'yxatdan o'tish tugmasini bosasiz va maxsus birinchi bo'lib to'lovni amalga oshirdingiz, shunaqami? Ha. Tabriklayman sizni. Rahmat. Sizni tanishganimdan xursandman. Eng faol o'quvchingiz bo'laman deb umiddaman. Xursandman. Farg'onadan. Ismingiz nima? Ismim Bilasal. Pasportda, lekin uydagilar hammasi Asalxon deyishadi. Chiqmasini deb bering. Bo'ldi, Asalxon, tabriklayman sizni. O'zim Farg'onadaman, Andijonda o'qiyman. Kimdir shuni kechga bo'lsin, onlayn kurs intimol. O'zi kutganmidingiz onlayn kursni? Ha, anchadan beri Instagramda kuzataman, ko'p yozaman, lekin javob olmagandim Instagramda. Aha, nima uchun kursda o'qiyapsiz? Nima uchun o'qishga? Dizayner bo'lishni. Dizayner bo'lishni juda ham orzu qilasiz. Nega Toshkentga kelmagansiz shu vaqtgacha o'quv markazimga kelib o'qimadingiz? O'z bitta qizimanda, 4 ta o'g'il, ruxsat berishmaydi. Ha, akalaringiz ko'p ekanda. To'g'ri, tushunaman, osonmas. Xudo xolasa, xudo xolasa onlayn kurslarimiz sizga foydali bo'ladigan umiddaman. Yana ham malakangizni oshirasiz va xudo xolasa yaxshi natijalarni ko'rsatasiz degan niyatdamiz. Tabriklaymiz sizni. Rahmat. Sog' bo'ling. Yig'lamay hammasi yaxshi bo'ladi. Sog' bo'ling. Molodets. Mardonova Sitora opamiz chet eldan turibdi. Hozir unga telefon qilamiz. Mardonova Sitora. Mardonova Sitorani ham tabriklaymiz. Chet eldan turib to'lov qilganlar. Ularga bog'lana olmadik, lekin tabriklaymiz. Molodets. Zo'r.
Yana bitta xudo xolasa mana hozir vaqt bor yana. Yana bitta uchinchi ishtirokchimiz bilan ham bog'lanish imkoniyatimiz bor. Ya'ni uchinchi to'lovni amalga oshirgan inson bilan telefonda bog'lanamiz. Demak, vaqt ketdi. 16 daqiqa vaqtimiz qoldi. Tak, offline darsiz haqida ma'lumot bering. Offline darslarimizda, ya'ni o'quv markazimda kelib Toshkentga kelib o'qiydigan bo'lsangiz, onlinedan farqi nimada? 2 oy malaka oshirish aytib o'tganimdek, 2 oylik malaka oshirish uchun $1000 vaqt, $1000 xarajat qilishingiz kerak bo'ladi. Agarda malaka oshirish bo'lmasa, noldan bo'lsa, 4 oy mobaynida o'qishingiz kerak bo'ladi. Oyiga $400 bo'ladi. Endi agar Toshkentga kelib o'qiydigan bo'lsangiz, tabiiyki, baribir kvartira olasiz. Har oy pul to'laysiz turar joyingiz uchun, yeb icharingiz uchun, yo'l kiralaringiz uchun baribir xarajatlar qilasiz. Bu endi sizlarga ancha qimmatga tushadi. Har taraflama. Lekin onlayn kurs baribir sizga ancha arzonga tushadi. Shunaqa. İmkoniyat beryapmiz sizlar uchun mana shunaqa minimal narxlarda o'qishingizga. Hech bo'lmasa, demak bizga hozir mana prodüserlarimiz va ijodiy jamoamiz sizlar uchun imkoniyat berishyapti, chunki bu yerda mana hozir bunaqa katta pulim yo'q deganlar bor ekan, sizlarga bo'lib to'lash imkoniyatini berishyapti. Boshlang'ich to'lov 500 ming so'm. Gap yo'q. 500 ming so'm bonus berilyapti. Demak siz 500 ming to'lab va o'zingizning telefon raqamingizni yozib, men kursga to'lov qildim degan SMSni yozishingiz kerak. Bunaqa imkoniyat har doim ham bo'lavermaydi. Qoyil. Bo'lib to'lash imkoniyati. Juda ham yaxshi. Rahmat sizga. Qolganini kurs boshlangungacha to'lov qilsangiz bo'ladi. Shahzodaxon, sizga katta rahmat. Sizga juda ham havas qildim. 40 yoshdaman. Yaqindan beri tikuvchilikka o'qiyapman. Yolg'iz onaman. Onlayn kursingizni juda ham xohlardim o'qishni. Moliyaviy imkoniyatim hozircha yo'q, lekin Allohdan umid qilamanki, onlayn kursingizda nafaqat onlayn, balki offline o'qishni ham nasib qilsin. Sizning ishlaringizga rivoj, rahmat kattakon. İltimos, tezroq, chunki kutyapman, deyishyapti. Plastikimda. Ana, 3-sinmi? Demak, 3-chi to'lovni qilgan omadli o'quvchi biz. Assalomu alaykum. O'chib qoldi, hayajonlanib ketdi shekilli. Offline kurslarda albatta noldan boshlab o'rgatiladi. Onlayn kurslarda ham hammasini noldan boshlab o'rgatganman, chunki bu videolarni biz ancha vaqtlardan beri hamma darsliklarni chiroyli qilib suratga olganmiz. O'rganishingiz oson, chunki har bir chizgan eskizlarimni tepadan kamera qaratib juda ham batafsil tushuntirganmiz. Qayta-qayta ko'rib, qayta-qayta qarab chizishingiz mumkin. Kurs qachon boshlandi? Kurs hozir boshlandi va mana shu video tagida eslatib o'taman, tugmachani bosing degan belgi. Va siz mana shu belgini, qizil belgini bosgan holda to'lovni amalga oshirishingiz mumkin. Arzon 20% lik chegirma asosida. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Tabriklayman sizni. Rahmat. 3-chi ishtirokchi bo'lib to'lov amalga oshirganingiz bilan. O'zingizni tanishtiring. Qatlisiz? Xorazmlisiz-a? Ismingiz nima? Xivada yashaysizmi? Xivaga borganman, juda ham chiroyli shahar. Necha yoshdasiz? 34? 24, ha, hali yosh ekansiz-u. Nima uchun bizni kursimizga yozildingiz? Nima o'rganish uchun? Aynan sizga nima kerak edi? Dizaynerlikka qiziqqansiz. Tikuvchilikni bilasizmi yoki bilmaysizmi? Bilasiz-a? Tushunarli. Juda ham yaxshi. Tabriklaymiz sizni. Xudo xolasi darslarimiz boshlanganda siz bilan aloqa qilib turamiz. Sog' bo'ling, charchamang.
Mana shunaqa gaplar azizlar, mana 3-chi omadli ishtirokchimizni ham tabrikladik. Amerikadan to'lov bo'ldi, qaytib chiqdi. Amerikadan to'lov bo'pti, qoyil mana. Munira Saidmi? Munira Said ismli bizni o'quvchimiz Amerikadan turib to'lov qildilar. Qoyil Amerikaga. Chunki biz bilamiz, Amerikada juda ham ko'p hamyurtlarimiz bor, Rossiyada ham. Demak, to'lov vaqti 11 daqiqa edi. Biz hozir sizlarga imkoniyat bo'lib, to'lash, ya'ni bo'lib to'lash imkoniyatini ham berdik. 500 ming so'm to'lash kerak va telefon raqamingizni qoldirishingiz kerak. Demak, sizlar uchun imkoniyat. 11 daqiqa qoldi. Kursda asos andozalar o'rgatiladimi? Andoza, tikuvchilik, bichuvchilik, yoqa tikish, cho'ntaklar tikish, bular hammasi chevarchilik, ya'ni tikuvchilik bo'lgani uchun bu yo'nalishga diqqat qaratmadik. Asosan fantaziya oshirish, rassomlik, illustratorlik, image, fashion, biznes yaratish, ya'ni noldan biznesni boshlash, rivojlantirish kabi yo'nalishlarga diqqat qaratganmiz. Balki kelajakda yana tikuvchilik, chevarchilikni, onlayn kurslarni ham amalga oshirarmiz. Ammo bu juda ham katta, chuqur yo'nalish bo'lgani uchun cheksiz, chunki korsetlar tikish, kostyum shimlar, uslublarga qarab million-million xil bichimlar bor. Shuning uchun baribir tikuvchilikni o'rgatsak, hammani ham qoniqtirish juda ham qiyin. Tikuvchilikni ham ko'pchilik yaxshi biladi. Tug'ma tikuvchilar ham bor, buvisidan, onasidan o'rganib tikadiganlar. Shuning uchun biz o'yladikki, dizaynerlik ko'proq foydali bo'ladi. Ayniqsa noldan boshlayotganlarga ham va tikuvchilik bilan shug'ullanayotgan insonlarga ham. Shunaqa. Demak, ko'p o'quvchilarimiz orasidan, ya'ni ko'p bizni tomosha qilayotgan insonlar orasidan hozir kartamda pul yo'q, imkoniyatim yo'q degan fikrlarni yozayotganlar bor. Sizlar uchun imkoniyat, demak, hozir mana ijodiy jamoamiz taqdim etishyapti. Bu juda ham quvonarli. Siz tugmani bosasiz-a? Ro'yxatdan o'tish tugmasini bosib, ism familiyangizni yozib botga qoldirish kerak. Shunaqami? Bas. Ha, telefon raqamingizni qoldirishingiz shart. Sizga aloqaga chiqishadi. Demak, hozir kartangizda pulingiz bo'lmasa, siz bemalol Xo'jayinidan, ota-onasidan so'raydiganlar bemalol ro'yxatdan o'tib qo'ying, ism familiyangiz va telefon raqamingizni qoldiring. Demak, siz bizni o'quvchimiz bo'lasiz inshaalloh. Onlayn kurslarda super dizayner kurslarida ta'lim olasiz. Milana oldingizda bo'lsa ko'rsating. Qizim uyda. Instagramga kirib ko'rsanglar bo'ladi. Kurs na kakom yezik. Mening mana shu onlayn kurslarimda lider bo'lib, ya'ni boshqaruvchilik qilayotgan prodyuserim Shofruf tushuntirib, hammasini batafsil ma'lumot beradi. Assalomu alaykum, hammaga xayrli kech. Mening ismim Shofruf. Shahzoda Muhammedovani yordamchisi bo'laman, texnik yordamchi. Birgalikda onlayn kurs tayyorladik. O'ylaymanki, xudo xohlasa sizlarga juda ham foydali bo'ladi. O'zimiz zamonda so'nggi paytda o'zim ham o'rganib oldim sohani ancha. Rosa qiziqdi, mana diplom berar ekan menga. Xo'p, chatda ko'p savol kelyapti. Hozir Shahzodaga gapirib, Shahzoda shunaqa deng deb gap tushuntirganimga ko'ra to'g'ridan-to'g'ri sizlarga aytib qo'yishni xohladim. Qanaqa kurs bo'yicha savollaring bo'lsa, ro'yxatdan o'tish degan tugma turibdi. O'sha knopkaga bosasizlar va botga o'tib ketiladi o'shanda. U botga o'tganlaringizdan keyin start tugmasini bossangiz, ismingizni so'raydi va undan keyin telefon raqamingizni so'raydi. Ya'ni siz kursda o'qishni xohlayapsiz, hozir sizda yetarlicha mablag' yo'q yoki naqd ko'rinishida yoki chet eldan to'lov qilmoqchisiz. Qanaqa muammo bo'ladigan bo'lsa ham, qanaqa savolingiz bor bo'lsa ham, o'sha botga ism familiyangiz bilan telefon raqamingizni kiritib qo'yasiz. Bizi kontentirimiz sizlarga aloqaga chiqishadi. Yoki qanaqa sizda savol bo'ladigan bo'lsa, o'sha botni yozsangiz bo'ladi. Hozir oldimizda 2 daqiqadan ziyodroq vaqt qoldi. Bu 2 daqiqaning ichida siz ro'yxatdan o'tib qo'ying. Ro'yxatdan o'tish sizga nima beradi? Ro'yxatdan o'tadigan bo'lsangiz, yuqorida Shahzoda opa aytgandek, 1 million 600 ming so'mlik jami qiymati 1 million 600 ming so'm bo'lgan bonuslarni qo'lga kiritasiz.
Bu kursda okuyorken hemen için 20 faiz 20 bo'ladi. Lekin hozir aynı mana şu timerda vaqt tugaguncha ro'yxatdan o'tgan insonlar uchun 1 million 600 ming so'mlik bonuslar beriladi, ya'ni 4 ta bonus. Shu uchun men xohlardimki, mana shu bonus bilan ro'yxatdan o'tishingiz, chunki kursdan o'tish xohladingizmi? Maksimal harakat qilib qoling. Mana siz omadingiz bor ekan bepul darsga kirdingiz, bepul darsdan qisqacha lavhalar oldingiz, kurs haqida ma'lumot oldingiz. Endi sizda qanaqadir muammo bo'layotgan bo'lsa, shunchaki ro'yxatdan o'tib qo'ying, qolganini bemalol call center bilan ma'lumot almashsangiz bo'ladi. Darslarimiz xudo xolasa qachon boshlanishi e'lon qilinadi. Shahzoda opa yaqinda bir tadbirlari bor, o'shani tugatish bilan boshlaymiz xudo xolasa. Hammaga xayrli kech. Qanaqa savollaringiz bo'ladigan bo'lsa, o'sha botga, ya'ni hozir ekranlaringizda turibdi, ro'yxatdan o'tish tugmasi. Ro'yxatdan o'tish tugmasini bosasiz, Telegram botga o'tib ketadi. Telegram botda ismingiz bilan telefon raqamingizni qoldirasiz. Qolgan barcha ma'lumotlarni call center, biz operatorlarimiz, qizlar, o'g'il-bolalar sizlarga javob berishadi. Xudo xolasa. Kimdir qimmat deyapti, kimdir arzon deyapti. Mana shunga bitta fikr aytib ketmoqchiman. Qimmat arzon degan narsa nisbiy tushuncha. Men Shahzoda opa bilan birga ishlayotganimizda bir narsani tushundim. Shahzoda opadagi ilm 100 minglab dollarlik ilm. Shunchaki siz ilmni oling, hayotingizga qo'llang. Men bu inson bilan yaqindan tanishganimdan beri ko'rdim, necha million dollarlik bankrot bo'lgan, yana undan qayta turg'izgan, hamma tajribasini sizga o'rgatadi biznes bo'limda. Xuddi shunday, qanaq qilib liboslarni 1000 dollarga, 2000 dollarga, 3000 dollarga sotayapti. Masalan, hozir ayni vaqtda mana ayni kunda bir ansamblga 10 000 dollardan ziyod libosni beryapti. Qanaq qilib shunaqa qimmat sota oladi? Kecha Telegram kanalida yozishdi, Shahzoda opa kanaliga, biz qimmat sotib bo'lmaydi bizni xalqda deb. Aynı O'zbekistonda Shahzoda Muhammedova bitta libosni 1000 dollar, 2000 dollar, 3000 dollarga ham mijozini rozi qilib, xursand qilib tikib beryapti. Demak, uni yechimi qayerda? Aynan xudo xolasa mana shu kursda o'rganasiz. Xudo xolasa. Kursda asosiy 2 ta narsa o'rgatiladi. Birinchisi bu dizaynerlik doir ilmlar, ikkinchisi esa, demak, atelye biznesini noldan boshlab rivojlantirishga doir ilmlar o'rgatiladi, xudo xolasa. Va 20% chegirma faqat mana shu patok uchun berilyapti. Boshqa patokda bu chegirma berilmaydi. Shundan foydalanib qoling. Bu sizning imkoniyatingiz. Kimdir ishondi, kimdir ishonmadi. Hamma imkoniyat, kimdir imkoniyatdan foydalanib qoladi, kimdir shubhalantiraveradi. Shuning uchun ancha vaqtdan beri Shahzoda opani kuzatib yurganlar, u insonning ishlarini, ijodini hurmat qilayotgan insonlar uchun yaxshi imkoniyat deb o'ylayman. Qisqacha fikrimni tushuntirishga harakat qildim. Xudo xolasa sizlar uchun foydali ilm bo'ladi. Bir emas, ikkita emas, kurs davomida 8 marta sizlar bilan jonli efirga chiqadi. Bugungiga o'xshab 8 marta tasavvur qilyapsizmi? 5 ta emas, 10 ta emas, 20 ta dars bor 2 oy davomida. U darslar sizda 6 oy sizda turadi. Qaysidir qismi esingizdan chiqib ketsa, qayta-qayta ko'rishingiz mumkin. Qaysidir qismini kimgadir o'rgatmoqchi bo'lsangiz ham qayta-qayta ko'rishingiz mumkin. Sizda imkoniyat bor. To'lov amalga oshirishga ulgurmagan ishtirokchilarimiz, ya'ni o'quvchilarimiz bo'lsa, ro'yxatdan o'tish tugmasini bosib, ism, familiya, telefon raqamlaringizni qoldiring. Sizlarga ertaga operatorlarimiz, administratorlarimiz aloqaga chiqishadi. Xayrlashamiz. Shu bilan mana vaqtimiz tugadi. Bugungi kurslarimiz, bugungi taqdimotimiz o'z yakuniga yetdi. Agarda sizlarga yoqqan bo'lsa, like bosing va reaksiyalaringizni qoldiring. Hurmat bilan Shahzoda. Bugungi kundan men juda ham xursand bo'ldim, yaxshi emotsiyalar oldim. Ana. Tugadi degan ma'no.